İzmir'de bir tanesiga e'tibor berdim. Bu yerda turli markadagi avtomobillar bor. Biz odatda ko'zimiz ko'pincha bir xil rusumdagi avtomobil ko'rganib qolgan. Bu yerda deyarli dunyodagi barcha markadagi avtomobillarni uchratasiz. O'tgan safar kelganda o'zimizni o'sha jonajon Chevrolet'da Captiva avtomobilini ham ko'rgandim. Bugun ko'rmadim. Eng asosiysi Xitoydan keladigan avtomobillar deyarli ko'rmadim. Asosan Yevropani o'sha mashhur brendlari. Ejzani bu apteka. Volkswagen mashinalari ham bor. Asosan o'sha Fransiya, Germaniya, Italiya, o'sha Angliyada ishlab chiqarilgan mashhur brend avtomobillar. Bu yo'llari men endi dengizga qarab ketyapman, Egey dengiziga qarab. Qarang, mana bu belgiga e'tibor bering. Soat 8 dan 19 ga qadar bu yerda to'xtab turish mumkin emas. Boshqa vaqt bemalol to'xtashingiz mumkin ekan. Mana 8 dan 19 soatlar orasida. Biz ham o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar bor. Havo issiq. Toshkent darajasida issiq emas, lekin baribir issiq havo qanaqadir. Shu Toshkentning havosini eslatadi. Mayin shamol shabada esib turibdi. Lekin havo baribir issiq. Shu taraf qanaqadir bosim kuchliroq bo'lyapti, menimcha dengizga qarab ketayotgan bo'lsam kerak. Ber deyiladi ekan. Ber. Ya'ni sartaroshxona ber deyiladi bu yerda. Go'zallik saloni. Juda ko'p nomlar, ko'chadagi nomlar. Qarang, e'tibor bering. Yolg'iz supermarket. Juda ko'p. Iloji boricha turkcha atamalardan foydalanishar ekan. Mana bu yerda gazetalar. Bu yerda gazetalar sotilar ekan. Demak, narxlari ustiga yozilgan dedi. Mana bu gazetalarning narxi ekan. E'tibor bering, 15 TL. Mana shu narxda olinadi. Bu ham 15 TL ekan. Ko'p do'konlarda oldida mana shunaqa gazetalar sotiladi. Bu yerda benzin yoqilg'ilar qimmat bo'lganligi sababli bunaqa texnikalar urfga kirib boryapti. Yo'l patrul xizmati. Mana bu yerda bunaqa texnikalar sotiladi. Uni narxlarini bilmadim. Menimcha baribir bizdan qimmatlasa kerak. Eski binolardan biri ekan İzmir'dagi. Ana bu tarafga e'tibor bersak, balandlikda uylar qurilgan. Eski binolardan biri. Volkswagen. Va nihoyat mana BYD, biz uchun qadrdon bo'lgan BYD'ni ko'rdim. Bu ham 06, demak bu İzmir'de avtomobil emas, bu 06 raqami. Adashmasam Anqaramidi. Boshqa shahar, ya'ni boshqa shahar. Chunki bu yerdagi davlat raqami 35 avtomobillardagi raqam, İzmir'dagi. 34 menimcha yonidagi birorta viloyat bo'lsa kerak. Qimmatbaho avtomobillar ham bor bu yerda. Chunki İzmir shunaqa shahar. Bu yerda boylar ham,
faqirlar ham yonma-yon yashaydi. Turkiyadagi Istanbul va Anqaradan keyingi 3-shahar hisoblanadi, 3-hudud hisoblanadi. Iqtisodiy jihatdan rivojlanishi ham, aholisining zichligi ham har tomonlama Turkiyaning 3-hududi hisoblanadi, eng yirik hududlardan. Nihoyat uzoqdan dengiz ko'rinyapti. Egey dengizi. Mana bunday narsalar joylashtirilgan. Svetoforlarda ovoz chiqarib turadi. Yashil yongan vaqtda ovoz chiqarib turadi, tezroq o'tib olasiz. İzmir yoshlari. Mana bu parki ekan. Juda chiroyli. Manzarasi juda chiroyli. Dengizga biroz keyinroq boramiz. Menga mana bu manzara yoqdi ko'proq. Bu yerda qurilish ishlari ketyapti. Yozuvlar bor ekan. Bu joyga cho'p deydi bular, axlatni o'sha joyga tashlashadi. Mana bu daraxtning gullagan, juda ajoyib gullar ekan. Ko'k rangda. Ajoyib bir rangda. Davom etamiz. Egey dengizi sari safarimizni davom ettiramiz.